Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda bitiruv tadbirida bitiruvchi o'quvchi direktorning ustiga suv quydi. Putin Ukrainaning 2 viloyati aholisini ruslashtirish haqida farmon imzoladi. Rossiyaga ketish istagidagi o'zbekistonlik muhojirlar uchun yengillik berilishi mumkin. O'zbekiston va Afg'oniston vakillari chegarada muzokara o'tkazdi. Qashqadaryoda Lacetti yukxonasidan 160 kg iste'molga yaroqsiz go'sht topildi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva va Podmoskva shaharlarida yashaydigan, ishlab yuradigan yurtdoshlarimizga registratsiya, prodleniya, ekzamen, shunga o'xshash dokumentlar kerak bo'lsa, menga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men ismim Dilmurod. Telefon nomerimni qoldirib qo'yaman. 8900 26 044 11 11. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xizmatingizga tayyormiz. Putin Ukrainaning 2 viloyati aholisini ruslashtirish haqida farmon imzoladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukrainaning Zaporojye va Xerson viloyatlari fuqarolariga Rossiya pasportlarini berishning soddalashtirilgan tartibini joriy etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Tegishli hujjat huquqiy axborot rasmiy portalida e'lon qilingan. Farmon bilan Donetsk va Lugansk xalq respublikalari doimiy yashovchilarga soddalashtirilgan tartibda pasport berish to'g'risidagi hujjatga o'zgartirish kiritiladi. Qayd etilishicha, bunday shaxslarning Rossiya Federatsiyasi fuqaroligiga qabul qilish, to'g'risidagi arizalarini ko'rib chiqish va ular bo'yicha qarorlar qabul qilish. Ariza berilgan va hujjatlar taqdim etilgan kundan boshlab 3 oy ichida amalga oshirilishi kerak. Ukrainaning Mariupol shahrida Rossiyaning raketa hujumiga uchragan turar joy binosi vayronalari ostidan 200 kishining jasadi topildi. Euronews. O'zbekiston va Afg'oniston vakillari chegarada muzokara o'tkazdi. O'zbekistonni Afg'oniston bilan bog'lab turuvchi Hayraton do'stlik ko'prigida Taliban harakati va O'zbekiston chegara xizmati vakillari muzokara o'tkazishdi. Bu haqda 25 may kuni Sputnik xabar berdi. Qayd etilishicha, Taliban tomonidan chegara qo'shinlarining 6 brigadasi qo'mondoni Gausiddin Rahbar, O'zbek tomonidan esa polkovnik Xolnazarov ishtirok etgan. Chegaradagi muammolar va tushunmovchiliklarni birgalikda hal qilish jarayonida vazminlikni saqlash va muvofiqlashtirishni kuchaytirishga kelishib olindi, deyiladi xabarda. Rossiyaga ketish istagidagi o'zbekistonlik muhojirlar uchun yengillik berilishi mumkin. Rossiya Mehnat vazirligi xorijliklarni ishga joylashtirish bo'yicha tajriba loyihasi doirasida O'zbekistonda mamlakatga kirishi mumkin bo'lgan migrantlar soniga qo'yilgan cheklovni olib tashlashni taklif qilmoqda. Hozir limit 10 ming kishini tashkil qiladi. Bu haqda Kommersant yozmoqda. Vazirlik shuningdek tarmoq tamoyilini bekor qilish tarafdori. Shu bilan birga xodimlar ma'lum bir ish beruvchining ehtiyojlariga qarab jalb qilinishi aytilgan. Mehnat vazirligi potensial ishtirokchilar doirasini kengaytirish maqsadida O'zbekistondan Rossiya Federatsiyasiga mehnat migratsiyasini maqsadli olib kirish bo'yicha pilot loyihaning bir qator parametrlarini o'zgartirishni taklif qilmoqda. Ta'kidlanishicha, xorijdan ishchi kuchini jalb qilishga eng ko'p bog'liq bo'lgan tarmoqlar sabzavotchilik, bog'dorchilik, parrandachilik, sut chorvachiligi, shuningdek oziq-ovqat va qayta ishlash sanoati. O'tgan yilning oktyabr oyida Mehnat vazirligi, Qurilish vazirligi va Ichki ishlar vazirligi xorijlik ishchi kuchini mamlakatga qabul qilishning yangi mexanizmini sinovdan o'tkazishni boshlaganini e'lon qilgan. O'zbekiston hukumati bilan tuzilgan maxsus kelishuv doirasida ushbu mamlakatning 10 ming fuqarosi qurilish industriyasi va agrosanoat korxonalarida ishlash uchun Rossiya Federatsiyasiga olib kirilishini ko'zda tutuvchi tajriba loyihasini ishga tushirilgan. Pandemiya davrida sanitariya-epidemiologiya me'yorlariga rioya qilish muammosini hal qilish uchun Rossiyaga kelishni xohlovchilar tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan, PCR test topshirgan va bevosita O'zbekiston hududida Sputnik yoki boshqa vaksinalar bilan emlangan bo'lishi kerak. Qashqadaryoda Lacetti yukxonasidan 160 kg iste'molga yaroqsiz go'sht topildi. Qashqadaryo viloyatida tegishli hujjatlarsiz iste'molga yaroqsiz go'sht mahsulotlari to'xtatib qolindi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xabar qildi. Qayd etilishicha, 25 may go'targichasi soat 00:40 lar atrofida Qashqadaryo-Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan haydovchi SB boshqaruvidagi Lacetti avtomashinasi ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan Ko'kdala tuman hududida joylashgan Umakay muntazam yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilgan. Yukxona ko'zdan kechirilganda tegishli veterinariya ma'lumotnomalarsiz kelib chiqishi noma'lum bo'lgan taxminan 160 kg og'irlikdagi yirik mol go'shtlari topilgan. Go'sht mahsulotlari Qashqadaryo viloyat oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi mikrobiologiya va veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyasida tekshirib ko'rilganda iste'molga yaroqsizligi ma'lum bo'lgan. Viloyat hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi davlat markazi kuydirish pechida ushbu go'sht mahsulotlari yo'q qilingan. Bitiruv tadbirida bitiruvchi o'quvchi direktorning ustiga suv quydi. Viloyat xalq ta'lim markazi
viloyat xalq ta'lim markazi mazkur holat bo'yicha quyidagicha rasmiy munosabat bildirdi. 25-may kuni Buxoro shahridagi 19-chi umumta'lim maktabida so'nggi qo'ng'iroq tadbirida 11-chi sinf o'quvchisi unga faxriy yorliq bermaganliklaridan norozi bo'lib, jahl ustida maktab direktorining ustiga suv sepib yuborganligi aniqlandi. O'quvchining ota-onasi bilan farzand xatti-harakatlari yuzasidan ichki ishlar bo'limi tomonidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. Viloyat xalq ta'lim boshqarmasi mazkur holat yuzasidan tegishli qonuniy choralarni ko'radi. O'zbekistonda mahalliy ehtiyojlarni to'liq ta'minlash maqsadida tadbirkorlarning kartoshka mahsulotlarini eksport qilishlariga taqiq o'rnatilishi mumkin. Bayden Ukrainaga 40 milliard dollar yordam ajratish haqidagi qonunni imzoladi. AQSh prezidenti Jo Bayden shanba 21 may kuni Ukraina uchun 2022 yil uchun qo'shimcha ajratmalar to'g'risidagi qonunni imzoladi, deb xabar bermoqda Oq uy matbuot xizmati. Davlat rahbari tomonidan imzolangan hujjatda Ukrainadagi vaziyatga javob berish va unga yordam ko'rsatish uchun federal idoraga qo'shimcha favqulodda mablag' ajratish nazarda tutilgan. Qayd etish joiz, harbiy amaliyot boshlangandan beri Amerika rasmiylari Kiyevga 3.8 milliard dollar ajratgan. Ma'lumot uchun 19 may kuni Jo Bayden Ukrainaga yangi harbiy yordam paketini taqdim etish. Uning qiymati 100 million dollarga baholanmoqda. Bayden Ukrainaga Lend-Liz asosida qurol yetkazib berish to'g'risidagi qonunni ham imzolagan. Prezident hokimlarga fermerlarning g'allasini tortib olishni qat'iyan taqiqladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hokimlarga turli vajlar bilan fermerlar yetishtirgan g'allani olib qo'yishni taqiqladi. Bu haqda 11 may kuni prezident raisligida o'tkazilgan don mahsulotlari korxonalarida transformatsiya jarayonlari natijadorligini oshirish chora-tadbirlari bo'yicha yig'ilishda ma'lum qilindi. Yig'ilishda g'alla qabul qilish punktlari sonini kamaytirish va keyingi yildan boshlab ularni xususiylashtirish chora-tadbirlari belgilandi. Hokimlar bir narsani aniq tushunib olishlari zarur. Buğdayning haqiqiy egasi bu fermer va klasterlar. Shuning uchun bundan buyon tumanda rejim bajarilmaydi. Chorva, paranda yoki baliqchilikka ozuqa yem kerak degan vajlar bilan fermerlar g'allasini olib qo'yish qat'iyan taqiqlanadi. Bundan tashqari, birja orqali sotilgan bug'doyga hududlararo cheklov qo'yilmaydi. Marhamat, qaysi hududdagi korxona birjani yutib olsa, hech qanday to'siqlarsiz g'allani olib ketishi mumkin degan prezident. Bosh prokuror, viloyat, tuman va shahar prokuraturalari bu masalalarni shaxsan nazoratga olib, fermerni norozi qilgan rahbarlarga qat'iy chora ko'rib borishi kerakligi ko'rsatib o'tildi. Medvedev AQShning Ukrainaga 40 milliard dollar berishidan asl maqsadi nima ekanini aytdi. Qo'shma Shtatlar Rossiyaning iqtisodiy rivojlanishi va uning dunyodagi siyosiy ta'sirini cheklay olmaydi. Ularning bosmaxonasi tezroq buziladi. Bu haqda Rossiya Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida yozib qoldirgan. Siyosatchining aniqlik kiritishicha, avvalroq Washington Kiyevga 40 milliard dollar yordam paketi ajratishini ma'qullagan. Medvedev bundan asl maqsad Rossiyaga qarshi proksi urushini davom ettirish, shuningdek, Moskvani og'ir mag'lubiyatga uchratish, mamlakatning iqtisodiy rivojlanishi va dunyodagi siyosiy ta'sirini chegaralash deb atagan. Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik kengashi rahbari o'rinbosari bu ish bermasligini ta'kidlagan. Uning so'zlariga ko'ra, AQSh allaqachon oshirib yuborgan. Davlat qarzini yanada ko'paytirish sabab ularning bosmaxonasi tezroq buziladi. Siyosat shuningdek, AQShda benzin va oziq-ovqat mahsulotlari narxi oshganini eslatgan. Buning uchun uning so'zlariga ko'ra, amerikaliklar rusfob hokimiyatiga minnatdorlik bildirishlari kerak. Ammo Rossiya Federatsiyasining maxsus operatsiyasi maqsadlariga erishiladi, deya xulosa qilgan Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari. Bayden avvalroq AQSh Kongressi Ukrainaga yordam uchun qo'shimcha mablag' ajratish so'rovini yuborgan edi. Amerika rahbari dastlab 33 milliard dollar so'ragan. Keyinroq Kongressda bu miqdor qariyb 40 milliard dollarga yetkazilgan. Xususan harbiy texnika, oziq-ovqat yordam uchun bundan ham ko'proq mablag' ajratilishi taklif qilingan. 10 may kuni AQSh Kongressining vakillari palatasi esa Ukrainaga qariyb 40 milliard dollar miqdorida qo'shimcha yordam ajratish to'g'risidagi qonun loyihasini ma'qullagan.